Assalom deganda ochilar gullar, assalom deganda qo'lim ko'ksimda, men yana Navro'zmalda. Xullas o'rtoqlar, bugun shahrimiz mehmonlaridan so'raymiz, onasini qanchalik yaxshi ko'radi. Mana birinchi ishtirokchimiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, nima ish qilasiz? Katta joyda rahbarman. Katta joyda rahbar, ha, qoningizdan bilinib turibdi o'zi. Ha, onangizga telefon qilib yaxshi ko'raman deyinchi. Alloh, hop. Allo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, o'g'lim, yaxshimisan? Ha, yaxshimisiz onam? Onajon, men sizni yaxshi ko'raman. Meni qo'rqitma, ish qilib pora mora bilan ushalib qolmadingmi? Yo, yo, tinchlik onajon, men sizni yaxshi ko'raman deb hozir televideniya kelganda yaxshi ko'raman deyapman sizni. Televideniyaga? Voy dod, Yo'q, onajon, yo'q. Voy. Mana ko'rdinglar, o'xshamadi. Boshqa narsa olaylikmi? E? Ana orqada akani ko'ryapsanmi? Ana shundan so'rovnoma o'tkazamiz. Ketdik. Aka, assalomu alaykum. Voy, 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 oddiy Instagramga video olyapmiz, aka. Massajxonada o'rganib qolibman. No, no, no. Ha, yo'q, nima savolingiz bor? Ha, aka, eng yaqin do'stingiz bormi? Bor. Ana shundan 200 ming so'm so'rab bersangiz, ana shundan 2 baravarini sizga beramiz. Rostdan. Ha. Bo'ldi. Do'stim, charchamayapsizmi? Ha, do'stim, 200 ming qarz kerak edi, berib turing. Qarz? Qanaqa qarz o'zi? Hamma bergan pullarimni ko'tingga tiqyapsan. Shunda qarz olasan sen. Bo'ldi, do'stim. Aka bermas ekan. Ha, bo'ldi. O'xshamadi, o'xshamadi. Boshqa narsa olaylik, ketdik. O'xshamayapti hech narsa, e. Ana, ana, ana. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Aka, uylanganmisiz? Ha, uylanganman aka. Qayningiz bor, a? Ha, bor, bor. Qayningizga telefon qilib, yaxshi ko'raman desa, aka, sovg'amiz bor. Yo'q, g'alati bo'ladi-yu. 200 ming so'm beramiz. 200 ming? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kuyov, yaxshimisiz? Onajonim, men sizni yaxshi ko'raman. Butun qarindosh urug'laringizni, qizingizni, qayni singillaringizni hammasini yaxshi ko'raman. Voy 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 voy, yana ichib oldingizmi, kuyov? Doim shunaqa qilasiz. Ichib olib qizimni urganingiz urgan. Ko'rdim. Uyimga jo'natib yuboring Iflos. qizimni. Sashadim deb qo'ydim. Sen deb yana ichib ol deb Aka, o'ylayapti. men qadam bilib o'tiribman, aka, to'g'ri. Masha akadan olamiz hozir. Aka, assalomu alaykum. Mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Shu hozir zamon aka, trading bilan shug'ullanamiz. Yo'q, e. O'zim ish qilasiz. A shu men endi vloger. Bular mana shunaqa odamlar ko'tini kavlab yuradi. O'zim bilaman. Ты такой дерзкий, как пуля резкий.